yangi kelgan partiyamizdagi 3 ta eng pulga stoyuvchi notebooklarni ajratib tayyorlab qo'ydim. Buni bitta ko'ringlar. HP'dan EliteBook birinchisi AMD Pro A10 R6 grafik kartasi ham bor. Shuni qaranglar, portlari ham, porotlari ham ancha tiniq holatda. Bu narxi 2 million 100 ming so'm. HP'dan ProBook modeli отпечатkalari bor. Buni narxi atiga 2 million 200 ming so'm. Endi uchinchisini qaranglar. i5 8 gigabayt